Қорадори 2021. Тошкент viloyatida 20 maydonlardagi noqonuniy giyohvand o'simliklarga qarshi reyd tadbirlari o'tkazildi. Navbatdagi tezkor tadbir Zangiota, Tushkent va Yangiyo'l tumanlarida bo'lib o'tdi. Xususan Zangiota tumani, Zangiota qishloq fuqarolar yig'irida yashovchi fuqaroning yashash xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, xonadon tomorqasida 7 tup ko'kdor hamda 5 tup kanabis o'simligi borligi aniqlangan. Shuningdek, Toshkent tumani Qizg'aldoq qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi ayol yashash xonadonida 105 tup ko'knor giyohvandlik o'simligini yetishtirayotgani va 1 tup quritilgan kannabis giyohvand moddasi borligi aniqlangan. Bundan tashqari, Yangiyo'l tumani Eski Qovunchi qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaroning xonadonida 20 tup ko'knor va 1 tup kannabis aniqlangan. Toshkent viloyati hududida o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida 63 ta holatda 10 kg 121 gram giyohvand moddalar daliliy ashyo sifatida olinib, 154 kvadrat metr yer maydonidagi giyohvandlik o'simliklari yo'q qilinishiga erishilgan. Barcha aniqlangan holatlar bo'yicha tergov harakatlari olib borilmoqda.